Салам алейкум, салам алейкум, уважаемые. Салам алейкум, здравствуйте. Ertalabdan shug'ullanish zo'r ekan. Gap yo'q. Ertalabdan kayfiyatni ko'tarish vashi boshqacha. Utrenniy trenirovka действительно классный. Всем предлагаю. Hammaga tavsiya qilaman ertalabdan shug'ullanishni. Mana juda ham zo'r, soat 6, mana Qozog'istonning Almaty shahrida mana tong otyapti, xudo xohlasa juda ham zo'r mana. Marhamat, ko'ringlar. Hammalarni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Rahmat.